Assalomu alaykum, opalar, hammaniga salom. Hop, yangilik bolalarimiz Damas, Nexia, Matiz, hammasi keldi. Hozir endi Matizga yangi firma, Matiz firmayu просто sifatli xizmat qiladigan operator baroqlab kelib, balon nomi bilan rasmini tanishtiraylik. Largo Arduzani firmasi 165 ga 70 13 M plus S. Shu mashina oyog'ida to'rt burchak turadigan. Hali bu bolalarni uch kanalligi ham bor, bu to'rt kanalli bo'ladi. Damazga 13 diska bilaman, Matizga ham qo'ysa bo'laveradi, sifatli, garantiyali xizmat qiladigan balon. Buni ham o'sha yonida baroqat kerak operator. Защита himoyalari bor, qadoq padoqqa tushsa chekkasi yumib bo'lmaydi. Bu ham o'sha Eko firmasi. Eko firma degandan keyin yaxshi bo'ladi, xizmatini qiladi. Сезонный funksiyadan ham tashqari mana o'zini qor emblemasini qo'yib qo'ygan. Operator ko'rsatib qo'yishinisini, qor emblemasini. Bunda ham Matizchi akalarimiz ham, Damaschi akalarimiz ham, Labo minadigan akalar ham 13 diska qo'yishgan bo'lsa ham, 8 diskalarga ham qo'ysa bo'laveradigan sifatli, garantiyali. Bu balonni ham o'sha ikki chekkasi летний bo'ladi, o'rtasi зимний bo'ladi. Haqiqiy xizmatingizni qiladigan Largo firmasiniki. Largoni buni nima qilish hojati yo'q. Balonni qo'yasiz, maza qilib yurasiz. Siz aytgandek bo'lib yuradigan sifatli balon. Пробег ga keladigan bo'lsa, buni ham пробег i 80 minggacha garantiya, xudo xohlasa xizmatingizni qiladi. Murojaat uchun telefonlarimiz: 93 366 4 0, 90 596 4 8. Ish vaqtimiz ertalab soat 7:30dan kechqurun soat 5gacha bo'ladi, xudo xohlasa. Kelasiz, garantiyalar bilan qilib beraman. To'lovlar keladigan bo'lsa, to'lovlar siz istagan usulda bo'ladi. Xohlang naqd pulga, xohlang muddatli to'lovga. Man bor yo'q, Shamsiddinov Muzaffar shu yerdalar. JDKP 9, uy nomer 11A. Murojaat uchun telefonlarimiz shu. Ish vaqtimiz keladigan bo'lsa, shu yerdalar. Shamsiddinov, ko'miri narxi nechi pul bo'libdi, shuni aytib yuboring. Hammaga salom. Oladigan odamga jo'natib qo'ying, jigar. Chega oldingizga chiqib qo'ysam ham, shaharga tush, bag'a kel bo'lmaydi. Chunki shunga ham bitta layk bosib, подписка qilib, hali kommentariyasida yozib, kerakli odamga jo'natib qo'ysangiz, hamda bizga ham yaxshi bo'ladi. Kamchilik ishga sovuqga kelib qoladingiz, xudo xohlasa sifatli garantiya narsalarni qilib beraman. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga salom. Manzilimiz keladigan bo'lsa, Yangiqo'rg'on центр, Mo'njal to'liq binosi yo'ni. Operator, bitta nami joyda обзор qilib bering. Okay, let's go. Fuck it. About to get your waist split and maybe kick the bucket. I'm not really the one that you should fuck with.